O, man qorboboman, ey. Voy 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 voy, man bilaman kimligingni. San dadam jo'rasisan yoki ani qo'shnimiz Sardorsan. O, man haqiqiy qorboboman. Aldaysan Sardor. Nega birovlarni aldaysan? She'r aytib bersang, senga shokolad beraman. Shokolad kerak emas. Ana холодильник da 50 ta shokoladimiz bor, Sardor. A, bo'pti, she'ring tez ayt, sovg'angni beray, ketay. Aytishga достойный mi sovg'ang, nima bermoqchisan? Ya bu nima deganing? Qorboboda har doim достойный sovg'a bo'lgan. Mana senga chempion sendvich. Bunga aytsa bo'ladi, lekin she'r. Qara. Qorbobomiz oppoq, hassasi yog'ochdan bo'lgan, o'zi bir o'ynoshdan bo'lgan. Bir urib tiqib yuborardimi, dadangdan pulini olib qo'yganman-da. E, bor yo'qol. Bo'pti, tualet qayerda, kirib chiqay. Aytdim, ha, qorbobo emassan dedimmi? A, qorbobo tualetga kirmaydi-ku. Qorbobo osmonda aravachasida uchadi, o'sha aravachadan qo'yib yuborsa bo'ladi pastga. Kim bilib.